Mana bu vafli o'zi nima? Vafli har xil ko'rinishda podavat qilishadi. Buni masalan, men eng yoqtirganim bu qulupnikli, galubikali va asalli vafli. Nima uchun qulupnik, galubika va asal va vafli? Endi mana shirinli yegis keladi, to'g'rimi? Hamman. Lekin hozir nima muammo bor? Hamma semirib ketishdan qo'rqadigan bo'lib qolgan. Hamma o'sha fit bo'lish xohlaydi. O'sha ozg'in, qaddi-qomati chiroyli bo'lish xohlaydi. Va semirib ketishni ko'pchilik xohlamaydi. Hamma bilayotgan bo'lsanglar, o'sha pravilniy pitaniya deydi, to'g'ri ovqatlanishga o'tib boryapti. Vafli aynan shu to'g'ri ovqatlanish uchun xalaqit bermaydigan, sizni semirtirmaydigan, kam kaloriyali, ichida shakari tarkibida kam bo'lgan va sog'lig'ingiz uchun juda ham foydali bo'lgan shirinlik deb aytishim mumkin.